Ham sizlarga albatta yoqadi. Bu videoda men Telegram kanalimga assalomu alaykum. Men yana Robloxga qaytdim va haliyam qaytdim. Menga друзья tashlaganlarni hammasi mening do'stim bo'ladi. Bu bilan men hammaning друзья sini olaman va men oyim bilan ham o'ynashim mumkin. Ha, agar Roblox o'ynaydiganlar bo'lsa, mana nikimni ham yozib qo'yganman. Mila pastki chiziqcha 15945, 15945. Shunaqa qilib qo'yganman. Xo'p, bo'lmasam друзья tashlab qo'yinglar. Albatta keyin bugun voy. Bugun 19-aprel, bu yerda 12-aprel qo'yib qo'yibman. O'zi asli 19-aprel deyishim kerak edi. Xo'p, bo'lmasam, voy, qarash. Xo'p, tahrirlash. Bugun 19-aprel, shuning uchun 19-aprelda men video chat qilmoqchiman soat 18 dan 19, voy, 18:00 dan 19:00 gacha. Xo'p, bo'lmasam ulgurganlar kirib olsin. Ertaga men kuni bilan sizlar uchun video olaman, vlog olaman. Bo'lmasam Roblox o'ynaydiganlar menga друзья tashlab qo'ysin, birgalikda o'ynaymiz va подписчик, keyin menga obuna ham bo'lib qo'ying. Bugun обед dan keyin biz ekstremal bekinmachoq o'ynaymiz. Xo'p, agar oyimni ham niklarini o'zim qilganman, hozircha esimdan chiqib ketgan. Shu uchun menimcha 15949 edi, esimda yo'q, o'zim qilganman, esimdan chiqib ketgan. Agar bilib olsam, sizlarga ham tashlayman. Bizlar bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, bizga, ya'ni menga друзья tashlab qo'ying. Hozir deyarli обед bo'ldi, обед dan keyin o'yinni boshlayman, tezroq shoshiling.